davraga sizlar yaxshi ko'rgan, butun O'zbekistonimiz yaxshi ko'rgan ko'pchilik so'z ustalarining ustozi mana yaxshi akam Shukrulla Isroilovni qarsagili ostida davraga taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bahrom Nazar bir chiroyli qarsak chalib qo'ysanglar. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Zo'r. Charchamadilarmi? Yaxshi. Charchayapsizmi? Yaxshi aka. Zerikib qolishmayaptimi? Yaxshi, mazza qilyapsizlarmi? O, balkon bilan balkon. Mana eshitvoring, eng ashaddiy muxlising sana, ashaddiy muxlising balkonda o'tiradi. Albatta. Eng ashaddiy. Oz gapirib o'tiring. Sababi bilet arzon, tekin. Birinchi qator hammasi tekin kelganda birinchi qator. Taklifnoma. A, pulni to'laganmiz sizlar. Sog' bo'l. Omad tilaymiz ukamizga, yaxshi yigit, yaxshi san'atkor, ko'z tegmasin, umri uzoq bo'lsin. Endi Bahromjon aytdi shukriga iltimos edi. Shu orasida bir to'ldirib bersangiz, nima bo'ldi, gap yo'q, chiqib to'ldirib beramiz dedik. Endi Ozodbekni konsertda ham chiqaring, mani konsertimni ham chiqib bering aka. O'tgan yil kim chiqdi? O'tgan yil konsertingda? Design. Ha, Design. Ha, ular hozir parda tikyapti, shuncha vaqt o'tmadi ular. Baraka topsin. Bir qarsak chalib qo'ysangiz, Bahromjon kuzatib qo'yamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Shukrulla Isroilov. Rahmat. Sog' bo'l. Kiyimlarni almashtirish kerak, endi ko'rsatish kerak, yangi kiyimlarni. Palon pulga olingan. Xuddi ali challarni ayolda qizda kelinni kiyimini almashtiradi-yu. Yaxshilab kiyinib chiqqan. Ichkisi qolaversin almashtirma, uni ko'rinmaydi. Hop, ya sizlar ham ketdinglar. Yaxshi etvoringlar. Baraka topinglar. Mana shuncha muzikani, voy-voy, ovoz chiqyaptimi bilan chalgani chiqdi. Yana orqada to'rtta suryapti, bek vokal deydi yana turar. Turaveradi. Xo'p, pastroq tushib olaylik, xalqqa yaqinroq bo'lib. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli azizlar, xush kelibsizlar. Kelib, oh, rasmga oling. Yaxshi, yonimdan olib qo'y, yonimdan profil. Profil yonimdan, bu yerdan, bu yerdan, mana. Bakovoy demana. Oldingmi? Orqadan ham olib qo'yibdi. Haqiqatan mana qarish. Xush kelibsizlar, salomat bo'linglar. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan oila byudjetiga 3-4 so'm zarar keltirib, shu Bahrom san'atidan maza qilamiz deb, o'shani ashulasi bilan popularni bo'lib ketganda bu ham hali oppari-pari bor. Oppari-pari degan qo'shiq bilan. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, sog' bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. Har birimiz shu go'zal yurt farzand bo'lganimizdan xursandmiz. Yurtimiz tobora gullab yashnayapti. Ko'z tegmasin inohim. Yurtboshimizning umrlari uzoq bo'lsin. Hammangiz salomat bo'lishga majbursizlar. Mazza qilib o'tirganinglar, ilohim mana shu mazalik ko'z tegmasin. Ko'radigan ko'zingizlarga, eshitadigan quloqingizlarga salomat bo'lishga majbursizlar. Sog' bo'linglar, rahmat kelganingizga. Bahrom shunaqa muxlislari ko'paganki, juda havosimiz kelyapti ko'rib. Muxlislar hammasi to'la, biletlar sotilgan. Juda bir ajoyib tarzda bo'lyapti. Ko'z tegmasinglar, salomat bo'linglar. Bir dona gul olib tinchlik nima bo'ldi? Xuddi bu haykaltaga qo'yadigan gullardan bu. Bahrom tarqatdim hammaga. Yo'g'ey, Bahrom bu kecha gulladi, kecha shunaqa tarqatdi. Mana oborot qotib aylantirib. Sog' bo'lsin, yaxshi yigit. Yaxshi san'atkor, ko'z tegmasin. O san'atkorlar o'zi yomoni yo'q. Mana shu Sardor Mamadaliyev san'atiga mazza qilaman. Yaxshi yigitda eshitasizmi qo'shig'ini shuni? Sardor Mamadaliyev qo'shig'ini eshitasizlar? Yaxshi jani. Menga ana joyi yoqadari. Ah, deydi-yu. Ah. Dedi u, xotini ham xuddi shunaqa ekan, uylandi, keldi, ha, tirkan uyam. Oh, aytdim, qanaqa shunaqa qilasan, Sardor? Oh, shu, oh, qilmasang, yotarib ketyapman-da. Yo'q, men ham yotarardim boshida, dedi, o'rgandim sekin-sekin, aytdim, men oh, qilsam, nima edi, ko'yinim aylanib ketyapti. Sana san'ating zo'r, baraka top. San'atkorlar hammasi san'ati zo'r, o'ziga yarasha. Ko'z tegmasin, hammasi sog' bo'lsin san'atkorlar. Yaxshi kunda xizmatda har doim, to'y hashamlarda, to'rim bayramlarda, ilohim, hammasi sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Men 21-chi asr bolalarini ko'rsam xosim keladi. 21-chi asr bolalari eng baxtli bolalar. Shirin bola. Mana kichilaringni ham yaxshi ko'rardi. Doston u deb qo'yishi. Bitta qarsak chalib qo'ysangiz, Doston Ubaydullayev. O'ynanib ketdi. Juda shirin bola. Qora kiyim kiyib kelsa nima bo'ldi, ukajonim? Tinchlikmi ishqilib? Yo'q, qora ham bu yon qora bo'lib ketdi, o'shanga odam xijolat bo'lib. Sog' bo'ling, umringiz sog' bo'lsin. Aziz jamona o'tirdi Qora Doston, ha, Qora Doston Yunusobatskiy.
Azbi, ana ozod yem shogirdi bor Azbi Bekmurodov. Bu qarsa ichar bo'lsin. Sog'misan, yaxshimisan chiqilib? Sog'ing, kasalimagan. 21-chi asr bolalari eng baxtli bo'ldilar. Bular sotuv telefonini bilishadi, kompyuter bilishadi. Bularning hali PlayStation degan o'yinlari bor. Bizning yoshligimizda sotuv ham yo'q edi, kompyuter ham yo'q edi. Maktab paytida qizlar labda o'ynardi, o'g'il bola nima o'ynardi? Lanka deyligini. Kene lanka deyligini. To'g'ri, lanka o'ynardi, eshi o'ynardi-ga, to'g'rimi? Ha? Xurshdagi to'g'ri, eshi o'ynardi. Anjonada o'ynashardi eshi. Eslaysizlarmi eshi o'yin? Eslaysizmi? Engashkanlaringiz eslaysizmi? Anaqa turib. Engashda salom eshi sakrab o'tib ketardi. Hozir ko'chada kunduz kuni bitta engashing. Ertasi kuni Telegramda turibdi tayyor. Bolalarimiz rivojlanmoqda, yoshlar. Bular juda ham rivojlan. Bular gaplashsangiz, bular hozir hammasi aqlli. Bular zehni o'tkir. Birpas gapni ko'rgan narsasini o'ziga oladi. Qo'shnim bolasi 6 yosh bolaning gapini qarang. Oyijon dedi. Men katta bo'lsam Sultan Sulayman bo'laman dedi, qarang. Ani kinoni ko'rganda vabo kasali o'sha tarqaldi-yu, turetsiz kino. Otini men shu kinoni. A? Xo'sem. Xo'sem. Muhtasham 100 yillikmidi? Va hamma xotin yotib olib ko'rding shu kinoni. Shunga onasi aytar, "Bolam, bu Sultan Sulaymonning xotini ko'p bo'lsa, meni ham xotini ko'p bo'ladi, oyijon" dedi. Voy o'lma guri, nima qilasan shuncha xotinisi bolaning javobini qarang. Bitta xotinim sizga qaraydi. Bitta xotinim ovqat qiladi. Bitta xotinim kir dazmollaydi. Bitta xotinim kir yuvadi. Bitta xotinim uy tozalaydi, oyijonim. Onasi, voy umringdan baraka top bolam. A shuncha xotiningni qaysi biri bilan yashaysan? Men hech qaysi bilan yashamayman, oyijon. Men siz bilan yashayman, siz meni onamsiz, oyijonim. Siz onasi, voy umringdan baraka top bolam. Adasi qarang, qanaqa aqlli bola bo'lyapti bizanikiya. A shuncha xotining kim bilan yashaydi bolam? Siz bolaning javobini qarang. Shuncha xotinim dadam bilan yashaydi, oyijonim. Siz otasi ham, voy umringdan baraka top bolam. Otani ahvoli. Bola qiziquvchan-da bular. Oyijon farishtalar uchadimi deydi kichkina bola. Ha, bolam uchadi farishtalar. Nima unaqa deyapsan? Bugun dadam uyimizda dema haysaykiga siz mana farishtamsiz dedilar. Nima dedi dadi? Farishtamsiz dedilar. Yo'q, he? Ha, u qachon uchadi oyijon? U hozir uchadi, hozir bolam. Hozir. Bola zo'rdi. Mana hayot rivojlanib ketyapti. Mana shu 6 yoshar bola, 7 yoshar bola iPhone nimaligini biladi, iPhone. Agar shu ketish bo'yicha bo'lsa, hayot tarzi shu ketish bo'yicha telefondan rivojlanib ketyapti. Ya'ni 5-6 yil, ya'ni 5-6 yildan keyin shu uyda eri xotin uyda o'tirsa, telefon orqali gaplashishadi. Gaplashib o'tirmaydi. O'zi to'g'risida o'tiribdi. Atasi yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi keldim. Ovqating pishdimi? Pishdi dadasi, siz yuringmi? Siz. Ovqating bo'lib charchadim, yurib yotamiz. Yo'q, yotavering, bolalar uxlasin. Uxlamadimi hali? Yo'q, uxlashmadim. Balki uxlagandir. Uxlashmadim. Bir pat guruhdan bolalar kirib keladi. Dada, biz hali uxlamadik deb qo'yishadi. Agar shu ketish bo'lsa, rivojlanadi. Zo'r deb bolalar. Mana shu o'tirgan bolalarimizdan 21-chi asr bolasida hammasi. Ko'z tegmas, har bittasi sobisi. Bir akamizdan o'tiramiz, xotin bilan gaplashib, onasiz debdi. Vaqt o'tishini qara, hashbajliguncha 50 kirib qolibmiz. Abu Xudo bergan bolalarimiz ham 4ta. Hukumatimiz ham baraka topsin, qaror chiqaribdi. Kimmi oilasida 5ta farzand bo'lsa, 50 yoshdan pensiyaga chiqarmiş. Onajoningiz bir gap. Agar iloji bo'lsa, bitta tug'ib bersangiz, u pensiyaga chiqib olardik. Nima deysizlar, xotinlarni ham jahllar chiqadi. Voy uning dadasi. Endi sizga shuning farzand ko'rish yoshligingizda qatta edingiz. Xatabi 5 yil oldin qatta edingiz, adajoningiz. Hozir pozna, hamyoz zakrita, все пошёл. Yo, onasi jahling chiqmasin senga degan sirim bor. Qanaqa siringiz bor? Sirim shuki, senga uylanishdan oldin bir sho'xlik qilib, yoshlikda ruski uylangan edim. Shu rus xotinimdan bir Vasiliy degan o'g'lim bor. Xo'p, desang, shu hali o'g'limni olib kelsam, u 4tasini 5ta qilsak-u, pensiyaga chiqib olardik. Nima deysan, sal xotinlar ham laqqa tushib, voy aylaning adajonisi. Chopin darrov kela qoling. Okamizdan xursand. Yugurib bor o'g'illarni boshlab kelibdilar. Uyga olib kelib, onasi, chaqir bolalaringni, akasini olib keldim, tanishtirib qo'yinglik. Birga o'ynab yurishatsa, xotinlar ham yig'lab, adajonis. Bolalaringiz tiy-tugi bilan yo'q bo'lib ketishdi. Ko'chaga chiqib ketishdimi? Yo'q. Ularni ham adalar kelib, olib ketib qolishdigina keldi. Shuncha hardan bolalar ko'p bo'lgan. Farzand ko'payversin, karvon ko'p, rizqi bo'lay. Lekin har bir insonning o'ziga yarasha juzli kamchiligi bor-da. Xudoim endi bir kam dunyoda har xil yaratadi. Mana misol uchun kimdir menga o'xshagan semiz to'ni, kimdir ozg'in, kimdir bo'yi baland, kimdir bo'yi past, kimdir tutilib gapiradi. Bir tutilib gapiradigan akamiz
katta yo'lda tursalar, bir MCS telefon qildi, MCSga. Ali, nima deydi ruschasiga MCSsa? Ana o'qimishingizda bor. Nima deyladi MCS o'zbekchasi tarjimasi? Doston nima deydi MCS o'zbekchasiga? Ha? MCS o'zbekchasiga MCS deydi. MCS. MCS telefon qildi, tusir gapiradi. Ha, alo, MCS emas. MCS tinchlik nima bo'ldi? Mamta katta ko'chada ot bo'lib yotibdi, ot. Olib ketinglar, ko'chaning nomini ayting. Ko'chaning nomini ayting. Toshkent ko'chasimi? Bor edi, qo'yib qo'yibdi MCS telefonni. 2 soatdan keyin yana telefon qildi xaridudiga. Yana telefon qildi. Alo, MCS emas. MCS nima bo'ldi? Katta ko'chada ot bo'lib yotibdi. Olib ketinglar, ko'chaning nomini ayting, ko'chaning nomini. Toshkent ko'chasimi? Bor edi, yana qo'yib qo'yibdi MCS telefonni. 3 soatdan yiqibdi, 3 soatdan keyin. Ha. Alo, MCS emas, MCS nima bo'ldi? Katta ko'chada ot bo'lib yotibdi, olib ketinglar. Ko'chaning nomini ayt, ko'chaning nomini. Toshkent ko'chasimi? O'sha qolib kelib qo'ydim derma shoxiri. Og'ir charchaganda. Og'ir olib kelib qo'yibdi shu ko'chaga o'zi. Uch kundan qush bozoriga tushibdi, qara chiroyli to'tib qush turibdi katta. Egasiga qarab, aka, to'ti necha pul? Siz egasiga ham 5000 dollar. Nihoyatda qimmat-ku aka. Bitta to'ti ham 5000 turadimi aka? Yaxshi ish qilmayapsiz aka. To'ti ya, ey, bitta to'ti ya, 5000 mi? Siz egasiga ham zato sandan yaxshi gapiradirmish oxiri. Shuning uchun har bir inson sog'-salomat bo'lsin. Yurtimiz ko'sta emasin, yurtimiz tobora gullab chiroyli bo'lavoryapti. Rivojlanish, mana qurilishlar boshlanyapti. Juda chiroyli ko'sta emasin, eng kerak tinchlik. Bizani O'zbekistonimizni havo yo'llari mana uchadiganlar bo'lsa yetsin. Harqatda zo'r O'zbekiston havo yo'llari xohlagan joyimizga chiroyli qilib eltib qo'yadi. Xavfsizlik bo'yicha, dunyo bo'yicha yo'q birinchi yo'q ikkinchi o'rin turadi O'zbekiston havo yo'llari. Gap bo'lishi mumkin emas. Hattoki chet eldan kelyapti ishlagani. Germaniyalik kelibdi. Nemis. Ularni nima bo'ldi, ey uka? Pulini to'lashmadimi hali apparatni? O'zbekiston havo yo'llarini raisini oldiga kiribdi. Komissiya raisini oldiga. Qayerdansiz? Berlin, Germaniya, nemis. Necha yil stajingiz bor? 5 yil. Necha marta havo ko'tarilgansiz? 350 marta ko'tarilganman, bo'yin haydaganman. Necha pul oylik so'raysiz O'zbekiston havo yo'llaridan? 3000 dollar. Nima qilasiz 3000 dollarni? 1000 dollar o'zimga, 1000 dollar oilamga, 1000 dollar g'amlab qo'yaman. Siz juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz. Keyingiz kirsin. Fransiyaga ketdi, fransuz. Qayerdan? Fransiya, Parij. Necha yil stajingiz bor? 7 yil. Necha marta havo ko'tarilgansiz? 650 marta ko'tarilganman. Boeing haydaganman. Necha pul oylik so'raysiz O'zbekiston havo yo'llaridan? 6000 dollar. Nima qilasiz 6000 dollarni? 2000 dollar o'zimga, 2000 dollar oilamga, 2000 dollar g'amlab qo'yaman. Siz juda yaxshi o'ylashib ko'ramiz. Keyingiz kirsin. Biroz o'zidan Toshkentlik chapani bora kirib ketdi eshagali. So'ngligim birat tuzimizni oka charchimasmi? Oka menga 9000 dollar beringlar yetadi. Qancha? 9000 dollar. O, işte qazor. Nima qilasiz 9000 dollarni? 3000 dollar sizga, birat. Ya o'zbekchilik 3000 sizga. Ha, 3000 dollar o'zimga. Samolyot haydashni bilasizmi? Vobshe haydamayman, qo'rqaman havodan. Ha, kim haydaydi samolyot? Mana nemis 3000 ga rozi, nemis haydayveradirmi shu oxir. Mana bizani o'zbek millatimiz qaraqa bir qarsak chalqozga arzi millatimizga. Bu qachon suvdan quruq chiqib ketadi. Ko'z temasin yurtimizga, millatimizga ham ilohim. Endi bu yerda Bahromjonning bir sponsorli homiylarini bir sovg'asi bor ekan. Shunga yarasha bir sovg'ani olish uchun bir ozgina mehnat qilish kerak ekan. Shuning uchun zalda o'tirgan Bahrom Nazarovni bir 3ta ashaddiy muxlisini taklif qilmoqchiman. Qizlarimizmi, bolalarmi? 3ta ashaddiy muxlis. Qizlarim, marhamat, kelinglar 3ta dona. 3ta. Shunga bir ozgina bir sinov deydi, nima deydi bir Bahrom Nazarov yaxshi ko'radigan hurmat qiladigan qizlarimiz bor mana qizlarmi bolalarmi voy kichkina qiz chiqib yotdi voy sen voy oylarim ketdingsan voy sen bog'cha bolasini ashunasini aytmaysan bolam bo'ldi bo'ldi 3ta bo'ladi bo'ldi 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 ha ukam xuddi qarz bergan demagan neto qarab ketyapsiz
یاد ماش چیسین جک هستم شما چرا لگن کی بیاد که؟ ماله ماله کی بیاد کی تو؟ ماله بیشتر بوده بیشتر بودن ماله دیند. دیگه واقع ماله ماله دیس. سیز آتیزن بدم آنا قزم؟ مبینه. خیر دن گذاز مبینه ها؟ توشکنده. نیچه سیز دوکیسان؟ دوردنچ. نیچه با خواست مکتب ده؟ بیش. بیش. چه کرده؟ چه؟ نیچه؟ دوکس. وای وای نه. کت بوده این کیم بوده زن؟ کاردیولوگ. بیت کارسی بوده. و آشولیت دوالة ماشی دو آدم لرن. به کوچیت را قزل آگا. اسم شرف لرن؟ السلام علیکم. تانشیله اسم شرف لرن. السلام علیکم مکان. و علیکم السلام. جزاختن ابراهیم. جزاخته ابراهیم. جزاخ خیر دان ابراهیم. زفر باد تغلانی است که امروز شدمون. ایشی زفر باد تغلردن. تغرسن کیل دیز میشکه. وای ملل دیز. و زمان یتیم کسیم شم رنگیم تان رنگی گوشه کن. این هم کتی. من به کوچیت پرین چی موزه؟ سیز اسمیز؟ سردار فرغانادان. سردار فرغانادان. و در از کل خاره واتم میاده. چی باش لندم؟ سردار فرغانادان. مال دیز. جزاخته مرتضا. چون بدم تترم استن گفتم لب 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 لاری تترم گیت وقتی جزاختن مرتضا مرتضا جزاخ خیر دن جزاخ خیر دن غلارا شونه کدی گنده میاد کت تر وویو فلشیش چکسله ولار جبو کابین زون لد همه ما دوبار کم چت کدن کی وقت کنده سندارا اوکتام یه چنین اوکتام خیر دن کاشکداریا یه کاشکداریا سرخانداریا کلم بولم کتار بودی لایلا یه چنین Qashqadaryo qayerda? Yakkabog'. Iya, Yakkabog'. Uy, maladies. Bekmurod Jo'rayev chiqqan o'tgan, bilasizmi? Bekmurod Jo'rayev. O'zi shim tanimaydi, lekin bayda ko'p. Xo'p. Va alaykum assalom. Andijondan Abdulaziz. Oo, Andijondan Abdulaziz. Bugun konsert ashaddiy va chiroyli kiyim kiyib, chochlarini ham mashlaqasidan qilib, fen qilib, qotirib, randalab ketdi chochlari ham. Maladies. Xo'p, birinchi qizimizdan boshlaymiz. Qani qizimiz? نمو کوشش کرد اجرا کنی برسان بگون بخنم بگی کس کوشش کنه؟ کرلاتی کتیل. کرلاتی کتیل. بخرم نظر بده شوند که کوشش کنم کرلاتی کتیلی دیگه. آنوم کرلاتی کتیلی لیتیات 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 کانا بخرم نظر بیگی کوشش کنی چهل بیلی کرلاتی کتیلی. چهلی چهلی چهل آلیسدم یا فنگرام چهل وسدم. جوای ما؟ جان لیگ کرلاتی کچلی من خمد یه طور بلی چوار شد اگه بلیسه یونمی سپریلی ستار پارک تچنیک ای ویسیلی کچلی نچینایوت سوارت بی پازابویت وسیا на свете сердце замело вроде только небо только ветер только радость من بیت چرا نکارسی چرا کویل؟ سلام بلی مادرم من یوشی میسادم لیگین. یه سیدم خاص کی لدان شکینا؟ خوشه. کیم بلدن؟ آه؟ الکترونیکی کی نستم؟ برای مال دیس. چپا کاتزم برای که اینن میگی. با هم میگن ایشت میگن باش لدان اینن میگی سند. چخوالا مال دیس. آن لاره کی میکنم؟ وارچه کریلاتین ات بیرون دیگر لدان بر سوگ بیارش. اون نرسه بیارن میگندم. کانو از ختم وترده کیم قصه بو؟ سیز قزیز مه؟ نماریز رحمت، اولی اگر ایشتاد کن بسیم سیز اگر لریزیز رحمت، نمید کن بسیز، اوز چون کن بسیز بودی کنه رحمت الله راضی بسیم رحمت، رحمت گرین جزاخ زفر با تاولردن که گن یه تان رو تلقان کلا مندب ملده دیست برگت آب، اینه گم زن؟ یو خواه ملده دیست، تو رو قلسن، مقلسن یونه دم نیچی هشتسن؟ یونه برده Qayerda o'qiysan yoki ishlaysan? 2015-yili kollej tugatganman. Hozir 2017-yil nima qilsan? Hozir ayni paytda kasetda o'tiribman. Qayerda o'tiribman? Shu yerda. Sen kecha ham shu yerda yotib qolding bu yerda. Yo, nima ish qilsan o'zi? Nima kollej bitirding? Yo'nalish. Maishiy kollej tugatganman. Maishat qilishganman. Maishiy deyapti, maishat qilishga bo'lsa kerak. Xo'p, Bahrom qaysi qo'shig'i? Qaysi qo'shig'i? من قطعا نمی‌خوام کسی کشیده. چطوری سعی نکردی؟ از این کسیم چون گفتم نگیر خود
Çotki yor var hemen diye ne çıktı? Nimçen tak var, hiç koymuşsan ama ne o karnın yor var, ne dağıtı var nimçen. Adı ne miydi? İbrahim. İbrahim, ne mi koşuk? Bu bulağa tesiz, bu vakti yok, az işki var işkere. Bu ayet durak olsun, bir oylup duramam genç. Yor var değil mi sen abi ya? Başı burada, halatı var ya sen sen. Sen, İbrahim be, sen aksatarsan ki. Ha oylab tur, qani oylab turchi. Oylab o'tir, o'tir. Aytgan qir, o'tir. O'tir. Oylab o'tirish kerak. O'tir. Ha, o'tir. Mamga qo'y, orqangga mamga qo'y, mamga qo'y. O'tir. Ha, oylab o'tirish yotdi. Oylab o'tir. Hech qayerga ketib qolma. Bahrom choy olib chiqib bor, non bilan, bulochka bilan. Oylab tursin san qo'shig'ingni. Vadalaska, otlar nima edi? Sardor. Sardor. Rahimxon, Emomadaliyevmi? Qayerdan? Farg'ona. Farg'ona. Qaysi qo'shiq Bahrom Nazarovni? Nahotki. Ah? Nahotki. Nahotki, nahotki, nahotki. Militsiya dedi-yu. Qani nahotki, marhamat. Qani bir kuplet, bir kuplet ko'p emas. Ortingdan zor bo'zlab qoldi ko'zlarim. Maladis. Bu man nemi vadalas kelgansan, ovozni asrab turgansan. Bu baragatov. Qatta o'qiysan, qatta bunaqa talant. Necha yoshingda uyg'ondi, keldi senga bunaqa narsa. Qatta o'qiysan. Pedist o'qiganman, Xudo bergan talant. Yomon berib yuboribdi o'zi. Yaxshi, yaxshi. Mana bunday qo'yibdi. Sen oturma bo'ldi. Yaxshi o'tiribsizmi? Salomon, o'tirib qo'ymang yana. Jizzax, oting nima edi? Murtaza. Ha? Murtaza. Chiq qiyin ekan oting shu. Sen almashtirib chiqing otingni. Murtaza bo'lsin. Nima qaysi qo'shiq Murtaza? Xohlaganingiz aytib bersin. Xohlagan Michael Jackson bo'lmaydi mana shu bo'lsa. Ha? Barcha qo'shiq, barcha qo'shiq. Yet, qaysi qo'shiqni aytasan? Ayrildimmi, nima? Ayrildim aytasanmi? Ayrildim. Ilk qo'shig'im qardan biri. Tushmadim. Ilk qo'shiqlardan biri. Ilk qo'shiqlardan biri nima ekiz? Andijonlik qiz. Andijonlik qiz. Bas turishing bir yor-yor shu qo'shiqni aytib. Yor-yor. Ketdi, charinglar, ma turibsizlar. Choxona kelganmisizlar? Ha, siz bilmaysizlarmi? Buni bilishmasang o'zing aytib ber. Jim turinglar. Buni bilmaydi, buni anjon emas. Nimasi boshqa qo'shiqni aytib ber. Voy, iz bor deyu kim? Murtaza. Iltimos, et, xohlaganing et. Xohlasang o'yna, xohlasang anim olg'ol devor o'tir. O'tir, sen turib olding. O'tir. E. Qatta qoling, yo'q o'tirib olasan. O'tir, degan o'tiring. Et, Murtaza. Ayrıldım ayıttı kovarımda. Bilis, ayrıldım bilis yerleriz, kire. Murtaza ayıttım açıyı, turun senle cem. Hey! Deva ülke. Sayın yedim izlerinden ayrıldım. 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 Sizden gülüm. Yaptık ki gözlerim ayrıldı, ayrıldı, ayrıldı yolum. Rahman, Rahman, Rahman. O zaman için yamazayım bu sözler. Hani bir yengeçler çıktı, işte miyiz? O zaman top almadım, demin bana karamadı. O zaman pul verdim, pulum kalmadı. 200 mimari şaşlayıp koydum. Ne kadar tutur? Hapsat da. Gelin.
Qo'li ko'kisda ja ustoz oti tanlash shekilli. Otingiz nima edi? O'ktam. O'ktam. Uylanganmisiz? Ha, uylanganman. Nechta xotin? Bolalar nechta? Bitta. Bitta. Qo'zimi? Xolva. Aynan ketdi. Qaysi shuni aytadilar Bahrom nazaratda. Bo'yi bilan sochi teng qizni ko'rdim degan shuni aytamiz. Uyalmaysizmi ekan xotining bo'lsa? Bo'yi bilan soch ko'rgan tez qiz dedim. Ayet. Qatdan kelgancha? Qashqadaryo. Qashqadaryo hozir. Qo'ldan kelgancha deyman, o'shani so'rayapman. Ha, qo'l qaysi qo'lingdan kelgancha? Qaysi qo'lingdan? Chap qo'lmi, o'ng qo'lmi? Mikrofonning o'ng qo'li. O'sha, men ushlab turibman. Boshlaylar, soch uzun qiz ekan. Mening ko'zim ayajon bosdi aka, iltimos. Mening ko'zim bu o'zim hayronman. Hayratda qoldim ayni zamonman. Qirqilgan bo'yalgan sochlar aroman. Bo'yi bilan sochi teng qizni ko'rdim. Sochlari qirqilgan ming qizni ko'rdim. Sochlari qirqilgan ming qizni ko'rdim. O'zim ko'ylak kiygan. Sen solni kanser değil mi bu şekilde? Turu aldı değil mi ne? Kuzin çıkıp gitti değil mi hakkı? Ülke mi hakkı kadar? Hani yelken buluşun gibi alamam dedin o anakı koyu bana. Kaç kadar ya? Hayacanlandım. Fatih ne oldu hayacanlandı? Neyime ne oldu hayacanlandı sen? Ha? Kiyo böyle koşat duruz sizce. Kesinle geleyim ya hakkı şimdi. Bir sizden yuvar var mıyız? Kaç koşunu yetersin Anjon'dan getirip, çeriz piri var. Bahrom Ugam'ın ilk konsertlere çıkışıp koşuk ayırtken paytlarında bir hayalim dildarların yeni koşuklar var. Şimdi ayırtlar var. Bu erkek için hem öyle hayalim dildar, saç uzunluğu büyülengemezsen bu zeyn. Ha? Yeni o da haklısın. Yeni, bana ne yaşta sen? 24 yaş. 24. Ne mi işgalesen? Kasbi ne var? Kasbimiz, daha belirgen şu rızık seviyoruz. Gadojilik olsam. Oyun. Aşağıda kasmadın siz de kasmıyız. Kasmıyız ne madın sizi ki? Mali institutu etken ben o zaman ki. Ha, Mali institutu. Azın mı hiç kattılı? Şu buğalteri sokastı. Buğalteri sokastı, yaş. Kısa kutu bir yaşımış kılıp. Mali dedi. Kana, ne mi koşuydu? Bir, bir hayalim deyken. Bilesin abi şu hayalini. Ma, hayalinge. Git. Bir hayalim dildarda, bir hayalim didarda. Baktım kayda topalmay, yürek bağrım azarda. Sırdaşamam gül bilen, yılmaşamam dil bilen, yokandaki hul bilen, yürek bağrım azarda. Muhabbet ya da asman, bir güzel ada asman, takdirni hatasıdan, yürek bağrım azarda. Bir güzel adasman,
taqdirning xatosidan yurak bag'rim azorda. Maladies. Besh baho. Baraka top. Kelajakda ha ha jay. Ayye, o'tirib qolgan, tur. Yaqichi. Nima bo'ldi? O'yladingmi qasib qo'shiq aytishni? Kim mashinasini aytmoqchisan? Bahrom Nazarovni? Qaysi qo'shig'ini? Yana kuysang degan qo'shiqni aytib beraman. Ah, yana kuysang. Kuysangmi, kulsammi? Kun sayin. Ha, yana kun sayin. O'z kun sayin o'zi mashinada o'tirsang ham bo'lardi o'zi kun sayin. Bola kun sayin degan. Qaysi kun? Dushanbami, seshanbami? Yakshanba. Yakshanba kuni ketdi. Marhamat. Yana kun sayin seni sevayin, sendan boshqani izlamayin. Yuragim mana zor kechdi mana, sendan boshqani izlamayin. O'zi qo'shiqchi chiqmaydi-da menda. O'zi chiqmasa nechi chiqding bu yoqqa? O'zi sanda shunchasi chiqmas ekan. O'zi turishing lekin zo'r, aktyorski zo'r ijro etyapsan. Fanaganam aytadiganlar bo'ladi-ku anaqalardan. Gap yo'q. Maladies. Tur joyingga. Shax shubhasi birinchi o'rinni mana shu Farg'onali yigitga beramiz. Kel bu yoqqa. Ikkinchi o'rinni Andijonli yigitga. Kel bu yoqqa. Mana qarang, uchinchi o'rinni senga beraymi yo senga beraymi? Mirtazo. Ha? Yo, Jizzax bo'lsa bo'lmaydi Mirtazo. Lekin zo'r etdi mana shu. Menga yoqdi shu bola. Mana shunday qo'li cho'nchi yetdi-ku, mana shunaqa turib yetdi polni. Nima qilamiz? Jizzaxga beramizmi? Qashqadaryomi? Buxgalter. Yaxki. Yaxki. Mana Qashqadaryo yelki urib qo'ydigan maladies. Mana barakat. Boqsa odam bo'lasan. Xo'p, birinchi o'ringa. Marhamjon, keling. Mana shu yigit ismi nima edi? Sardor. Sardorbek, tabriklaymiz. Omad tilaymiz. Bahrom Nazarovdan sanga sovg'a. Yogurt, hammasi yogurtda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Rush Milk. Rush Milk kompaniyasi ukam. Mana shu Farg'ona ketib kuningcha yib ketasan mana shuni. O'zimni sovg'aman bu. Ha, ha. O'zimni sovg'am. Bu seni sovg'ang. O'zimni ham. Ha, sen atini sovg'ang bo'lmi? Nima? Uylanganmisiz? Yo'q. Yoshingiz nechida? 20. 20. Lekin shunaqa chiroyli aytib qo'ydi. Eshitdingmi? Uylansa borib to'yda xizmat qilib beraman. Maladies. Nechi pulga borasan Farg'onaga? Hozir pulni kelishib olaydi-ku. Tekinga. Ha? Tekinga. Bahrom. Bahrom yomon tush ko'rsam, uyg'on, ey. Qari hech qaysi ashyo shunaqa bo'lmagan, ey Bahrom. Bahrom. To'xtang, aynatib qo'yasiz hozir, aka. Ye, rostdan tekinga borasan? Tekinga boraman. Mana bu videoga yozildi, shuncha guvoh to'rdi. Hammani oldi va'da beraman. Hammani oldi va'da berdi, tekinga borib. Tekinga borib uchta shuni aytib ketadi. Bu shuna qonun qoidasi bor san'atkorlar. Tekinga borsa to'yga uchta aytadi, pulga borsa oltita aytadi. Mana mana shunisi ham rozi bo'l. Mana tekinga boryapti, yogurt berib yubordi. Yana nima kerak senga, ko'pak? Uylan kelaversin. Tabriklaymiz. Mana xo'p, endi ikkinchi o'rin Andijonli ekan. Salom Andijonlisan-a? Andijonli mana. Kim kitob topshirdi? Kimiki bu? Tabriklaymiz, omadingiz bo'lsin. Kim? Unda o'g'ir, o'g'ir. Tohir Malik, o'qdi, shaytona. Oo, yomon vobshe. Bahrom Nazar, tanisan-a Bahrom? Uchinchi o'rin. Uchinchi o'rin Qashqadaryo qani qarshi. Bular endi xafa bo'lmasin. Qarshi. Key olding bor berish kerak. Chi qarada boring ekan sen? Nima kitob olding? Qani ko'rsat. Ota nima kitob taniysanmi? Kim bu? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Chiroyli shoir, zo'r shoir bo'lgan. Yudini O'zbekiston bitta. Shuni o'qib she'rlarni o'qib o'rgangan, yodlagan she'rlarni. Keyin konsert kelasan, mana she'rni yodlaysan, mana hammasi, xo'pmi? O'zi bilasanmi she'rlarni, Muhammad Yusuf she'rlarini? Qaysi she'rlarni bilasan Muhammad Yusufni? O'qi. Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Bo'ldi, shu o'tinama, faqat shunisini bilasan. Bo'ldi. Xonimasi, bo'ldi, xo'p. Xo'p, endi mana 3-chi o'rin sog'ing bo'lmi? Ham Jizzaxning juda yaxshi yigit ekan shu Murtazo, baraka topsin. Tabriklaymiz, omad tilaymiz. Juda yigit ekan, jigit. Nima kitob olding sen ukam?
Anvar Obidjon. Ana, manla des ertakda yozadi bu odam. Ertak o'qiganmisan? O'qiganman. Nima ertak o'qi? Faqat Sariq devni men deb o'qiganman, demagin iltimos. Bu devam o'tib ketdi o'sha davrda. Nima kitob o'qigansan? O'zim bunday adab 5-sinf, 6-sinf adabiyot nima? Badiiy kitob o'qiman. Nima kitob? Men o'zim ko'proq she'rlar o'qishni qilaman. Lekin o'qishman nima qilaman deng? She'r o'qib turaman. Unday desak, badiiy kitoblar uncha o'qiyorman. O'qimagansan. Endi o'qiging shunaqa kitoblarni, xo'pmi? O'zi kasbing nima san? Men kasbim qandolat sexiga ishga kirdim. Voy asar bo'ladi, bu yoqqa o'tib o'lsa. Ishga kirdingmi, ishlayapsanmi? Nima chiqaryapsan qandolat sexida? Karobkami. Karobkami, ha, xo'p, mayli. Endi men bola yo shoshmay tur. Bu bola o'zi umuman ashli ichishga chiqmagan ekan o'zi. Biroz bir o'tirib ketaman dedi shu yerda. Ashli Bahromaga o'tirgan joyi mana bir o'tirib beraydi. Yana o'zi jigarning yana ahvol chatoq hamma yo. Ashli bu san'atdan xabari yo'q. Umuman bilmayman. O'zi nima ish qilasan? Kasbing nima deb? Menmi? Berib yubora qan foydasi yo'q ekan. Hurmat qilib, beror, beror, salomat bo'l, beror. Omadingiz bo'lsin. Menmi, senmi, xudo biladi. Nima kitob oldin endi shu turishlariga endi? Nima? Rumiy, voy, Rumiy. Tanisam shu odammi? Ha, qo'shnim demading-da, yaxshi. Jaloliddin Rumiy bo'ladi bu. Shu kitobni o'qisang, o'sha ancha o'rganasan. Fikrlash, zehnlashdan omading bo'lsin. Nima kasbing agar sir bo'lmasa? Boshlovchiman. Nimani boshlaysan? Nimani boshlaysan? Hamma har xil boshi bor. Qanaqa bosh? Lovchisansan. To'ylarga chiqaman. Ha. Yaxshilab chiqqan, tushib ketib qolmagan, bo'lmi? Mana bir guldiroz qarsak chaqirib qo'yamiz mana shu ajoyib yigitlarimizga. Qarsaginglar! Marhamat. Rahmat. Yogurt ehtiyot qil, Farg'ona. Yogurt ehtiyot. Mana desdik, juda bir yor bor shu bola. Eshitdingmi ash aytganini, mashina? Zo'r. Eshitdim? Zo'r. Vashi gap bo'lishi mumkin emas. Alisher Fayz o'tiribdi bir qarsa chalib qo'ysanglar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Ozodbekni eng zo'r birinchi shogirdlardan bittasi. Eng zo'ri, eng kuchlisi mana endi Bahrom. Alisher, yaxshi keldingmi aka jonim? Salomat bo'l. Juda hurmat qilaman seni. Seni yaxshi ko'raman. Zo'r yigitsan. Zo'r yigit harakatda. Qo'li ko'ksida bilasizlar. Qo'li tushmaydi, mashina turadi. Kechqurun uyda qo'y shunaqa yotar mashina. Bahrom Nazarovga bugun duros qarsak chaqirib qo'yasiz. Shukrlar Isroil. Juda yaxshi yigit, baraka topsin. Mana san'atkorlar kela chiqib bir san'atingdan bahrama qildirishdi. Baraka topsin. Lekin mana shu o'tirgan bola juda bir ajoyib bola ekan. Boshlovchiman dedi. Erimasdan ketdi shu Jizzaxdan bu ham. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Omading bersin. Duros qarsak Bahrom Nazarov. Shukr aka. Sizlarga rahmat deb qolaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat.